rasmingizni Isroil elchixonasiga o't qo'ygan talaba deb men rasmim chiqib kelyapti-da. Men qilmaganman bu ishni. Haftaning o'zida menga rekruter telefon qilgan. O'sha Amerikadan. Keyin suhbatlardan o'tish boshlaganmiz va shu suhbatlarni o'tib pozitsiyani olib Amerikaga ketganman keyin. Orzuim bo'lardi katta kompaniyalarga ishga kirish. Misol uchun Facebook, Microsoft yoki misol uchun Uber shunaqa kompaniyalarga ishga kirish orzu bo'lgan. Keyin tanlanish boshlaganman. 3 yil taxminan Uberda ishladim. 2020-yildan 2023-yilgacha juda ko'p katta proyektlar ishga tushirganmiz. Men qilgan proyektlar, men qatnashgan proyektlarni umumiy kompaniyaga olib kelgan foydasi yiliga daromadi yiliga taxminan 75 million dollarga teng bo'lganda. Ya'ni bu 1 yillik 75 million emas, ya'ni har yili 75 million olib keladigan proyektlar. Qanaqa nimalar o'rgandim Uberda? Ko'p muammolar bo'lgan, ko'p so'kish eshitganmiz. O'sha yerda imposter sindrom degan narsa bor-da. Odam o'zini imposter deb hisoblaydi. Ya'ni bu odamlar juda kuchli, juda zo'r. Men anaqa, men kuchsizman. Bu vau, Uberda вообще dunyoning top 1% dasturchilari ishlaydi va hokazo. Men kimman bular oldida degan his bor-da. Ular bilan o'tib, oxiri men TikTokda shunaqa zo'r komanda, aynan men izlagan komandani topganman va o'sha TikTokga o'tib ketganman. Amerikaliklarga mana soat 5 bo'ldi, men ketishim kerak dedi. 5 dan keyin ishlatyapman, bo'lsin, yomon kompaniyasi. Katta kompaniyalarda. Men ham hozir men Uberga ish kirib bo'ldi, men umrim oxirigacha o'tirsam bo'lardi-da bu yerda, to'g'rimi? Lekin sezyapman-da, men yana nimadir qilishim kerak, ko'proq narsa qilishim kerak, dal shu o'sishim kerak deyap. Men ismim Darxonbek, yoshim 27 da. Angren shahrida tug'ilib o'sganman. Maktabga borganman, kollejga borganman. Kollejdan keyin Inha universiteti 2005-yildan 2009-yilgacha o'qib borganman. Toshkent shahridagi Inha universitetida. A'lo bilan bitirganman universitetni. Va universitetda o'qish mobaynida biz Codecraft degan loyihani ishga tushirganmiz Farhod Musayev degan odam bilan birga. Codecraft bu birinchi bo'lib O'zbekistonda 2015-yillarda boshlaganmiz. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib bolalarga dasturlashni o'rgatganmiz. Mana hozir bizda rosa ko'p bunaqa kurslar va hokazo. 2015-yilda 9 yil oldin biz birinchilardan bo'lganmiz. Shu aynan dasturlashni imini bolalarga olib kelgan. O'sha yerda 2 yil ishlaganman. 2015-yildan 2017-yilgacha 500 taga yaqin bolani o'qitib chiqqanman. U yerda nima qilganman? Shu dasturlash o'rgatganman bolalarga va hamda yangi rejalarni tuzganman. Yangi darsliklarni tuzganman dasturlash bo'yicha. Va shu bitta darsliklarimni anaqa Microsoftning o'qituvchilar jahondagi o'qituvchilar ko'rgazmasiga ham olib chiqqanman. Singapurdagi 2018-yilda i Microsoftda o'sha o'qituvchilik sertifikatsiyasini ham olganman. O'qishda paytida shu ertalab o'qishga borardik. 9-dan 6-gacha o'qish bo'lsa, 6-dan keyin 9-gacha o'sha o'qishdan keyin, darsdan keyin ishlardim, dars berardim bolalarga. Shunaqa kunimiz o'tgan. Keyin 2017-yildan 2019-yilgacha 3-4 kurs bo'lyapti. Bolalarga o'qitib tushunganman, limitga yetib kelyapman va bundan buyog'iga o'sish bo'lmayapti menda. Ya'ni o'zimni уже bilgan ber bor bilimlarni berib bo'lyapman bolalarga. Qolmayapti bilim yana berishga. Tushunganman, men borib yana уже industriyaga o'tishim kerak, o'rganishim kerak. Keyin 17-yilda nimanga o'tganman? Super Dispatch degan O'zbekistondagi juda zo'r IT kompaniyasi bor. O'zi Amerikaning kompaniyasi Super Dispatch, amerikanski startup. Engineering komandasi, ya'ni dasturchilari O'zbekistonda o'tirishadi. O'sha yerga 2017-yilda stajyor bo'lib ishga kirganman. Stajirovkadan o'tib 6 oycha keyin 1,5 yil o'sha yerda ishlaganman, shu o'qish paytida. Shunaqa qilib, demak, o'sha 2015-yildan 19-yilgacha Inhada o'qiyapman. O'qish paytida Codecraft qildik. 2 yil, 2 yildan keyin Super Dispatchda ishladim. Undan keyin IPAM kompaniyasiga ishga topshirib boshladim, Amerikadagi ofisiga. 2019-yilda o'qish bitirgandan keyin IPAM kompaniyasining o'sha Pensilvaniyadagi ofisiga ishga o'tib ketdim, dasturchi bo'lib topshirganman. Menda viza bo'lgan. Amerikada ishlashga ruxsat beradigan viza va ishga topshirish boshlaganman Amerika kompaniyalariga. Ko'p viza o'qishingiz bilan bog'liqmi? Ya'ni yo'q, o'qish bilan bog'liq emas. Vizam green karta. Amerikada ketganmisiz? Da. Green karta yetganman. Keyin Amerikadagi nimalarga topshirish boshlaganman. Orada o'qish paytida shu Amerikada 1-2 marta borib kelganman. Oddiy ishlar qilib ko'rganman. O'zim soha bo'yicha ish topolmaganman. Brekda oddiy ishda, misol uchun mana bizda telefon sotadigan, telefon servis ko'rsatadigan xizmatlarda ishlab ko'rganman. Menga sales, ya'ni sotuvchilik uncha yoqmagan, to'g'ri kelmagan menga. Keyin o'zimga qaror qilganman, shu ish topmang, soha bo'yicha ish topmaguncha bormayman deb. Topshirish boshladim kompaniyalarga. Topshirgandan keyin ko'p kompaniyaga topshirdim, birortasi olmaganida keyin
referral degan narsa bor. O'sha referallardan foydalanish boshladim. O'sha haqida ham lavha yozganman, referral nimaligi haqida. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bu rekomendatsiya. Tavsiyanoma. Amerikada juda zo'r ishlaydi. Kompaniyada ishlaydigan odam sizni o'sha kompaniyaga tavsiya qiladi. Ya'ni tanish bilishchilik emas bu. Bu professional qo'llaniladigan usul, ya'ni sizni rezyumeingizni olib, o'sha rekruterga ichki sistemasiga qo'yiladi va ko'rsatiladi. Sizni odam uzr bo'ldim, gapingiz. U odam qanaqa qilib topasiz? U odam ideal holatda u odam bilan oldin ishlagan bo'lishingiz kerak. Endi men qanday topganman? IPAMga referral. Mana Microsoft bilan ishladim deyapman. Ko'p tadbir qilganmiz Microsoft bilan birga O'zbekistonda katta-katta tadbirlar. Microsoftning vakili bilan juda yaqin do'stmiz-da men. O'sha Qozog'istonga oldin vakili bo'lgan. O'sha vakil bilan juda yaqin do'st, hali ham juda ham yaqin do'stmiz. O'sha odam menga yordam bergan. O'sha odamga aytganman, shu Amerikaga ketishim kerak, ish izlayapman, javob kelmayapti deb. Keyin u odam aytgan, bir-ikki tanishlarim bor degan, so'rab ko'raman degan. Shu bitta IPAM degan kompaniyasida tanishib bo'lgan. U ham Qozog'istonlik, u odam tanimayman lekin. O'sha Microsoftda ishlagan odam biz ikkalamizni bog'ladi va o'sha odam ozgina savol-javob qilib, rezyumemni ko'rib, aytdi, bo'ldi, sen yaxshi specialist ekansan, mutaxassis ekansan, referral beraman dedi. Rezyumemni olib ichki tizimga qo'ygan. U paytda bo'lmagan narsa, ishlamasa kerak degandim. Lekin shu haftaning o'zida menga rekruter telefon qilgan. O'sha Amerikadan. Keyin suhbatlardan o'tish boshlaganmiz va shu suhbatlarni o'tib pozitsiyani olib Amerikaga ketganman keyin. O'zimiz o'z soham bo'yicha ishlashgan 2009-yil. U yerda bizning klient kompaniyamiz bo'lgan, eng katta investitsion kompaniyalardan biri, nimanda Amerikada o'sha klientda ishlaganmiz. Ya'ni ish beruvchim IPAM bo'lgan, lekin aslida o'sha klient ofisiga borib, klient dasturlovchilar bilan ishlab nima qilardik-da. O'shanda keyin 2019-yil. Keyin 2019-yil tugadi, COVID boshlangan, 2020-yilda COVID boshlangandan keyin hamma yer yopilgan va men ham uyda o'tirganman. Hech qanaqa o'rtoqlarim yo'q, tanishlarim yo'q, zerikib, siqilib o'tirib bo'lmaydi. Nimadir qilish kerak. Orzuing bo'lardi katta kompaniyalarga ishga kirish. Misol uchun Facebook, Microsoft yoki misol uchun Uber shunaqa kompaniyalarga ishga kirish orzu bo'lgan. Keyin tanlanish boshlaganman. O'sha kompaniyalarga tanlanish boshlaganman. Ko'p kompaniyalardan suhbatdan o'tganman. Meta hozir Facebook, Amazon, Apple va kichroq startaplarda ham ko'pida nima qilganman va ikkita kompaniyadan offer olganman. Ya'ni butun intervyu etaplaridan o'tib, 8 ta 9 ta intervyu bo'ladi. O'sha hammasidan o'tib, oxirida offer olganman. Offer ya'ni ishga taklif. O'sha ozgina savdolashasiz, sal ko'proq nima qilib berishadi, oyliklarni kelishib, i ofitsialni jo'natishadi. Xo'p. Bittasi Uber bo'lgan, dunyoning eng katta taksi va dostavka kompaniyasi. Ikkinchisi Reddit bo'lgan, Amerikada juda mashhur forum va har xil parametrlarni inobatga olib, Uber offerini tanlaganman. U haqida ham lavha yozganman. Nimaga? Misol uchun kompaniya kulturasini, shaxsiy o'sish, kompensatsiya va hokazo. Kompensatsiyasi puli bir xil bo'lgan, taxminan. O'zi katta kompaniyalar bir xil to'laydi hammasi. U yerda ko'proq o'sish bo'lgan sababi, tanlagan sababi, ya'ni texnik o'sish. Zo'r tanlov bo'lgan. Keyin shu Uberda ishlash boshlaganman. San Francisco nimasi joylanadi, bosh ofisi. Ba'zidan o'sha bosh ofisda ishlardim, lekin asosan uzoqdan turib ishlardim, chunki COVID payti bo'lgan, hamma uydan turib ishlardim. 3 yil taxminan Uberda ishladim, 2020-yildan 2023-yilgacha. Juda ko'p katta loyihalar ishga tushirganmiz. Men qilgan loyihalar, men qatnashgan loyihalarni umumiy kompaniyaga olib kelgan foydasi yiliga daromadi yiliga taxminan 75 million dollarga teng bo'lganda. Ya'ni bu 1 yillik 75 million emas, ya'ni har yili 75 million olib keladigan loyihalar. Qanaqa nimalar o'rgandim Uberda? Uberda birinchi navbatda ana kommunikatsiya o'rganganmiz. Sababi misol dasturchi deganda birinchi bir necha yillar 1 2 3 4 yil ishlagan odam tajribasi bor odamlarga yaxshi kod yozishdi o'zi kifoyada. Masala keladi, masalani yechib berishingiz kerak. Uberda biz katta-katta loyihalarni boshqarganmiz, olib borganmiz. Mana men misol uchun bitta loyiha olib borganman, 6 yoki 9 oy davom etgan, 5 ta dasturchini nima qilganman, yuritib borganman. O'sha loyihani boshqargan bo'lsam, men bilan birga 5 kishi bo'lgan. Mendan tajribasi kattaroq va darajasi kattaroq dasturchilarim bo'lgan ichida. U yerda mana kod yozishda o'zi kifoya emasda, kommunikatsiya qilish kerak. Ko'p muammolar bo'lgan, ko'p so'kish eshitganmiz o'sha yerda. Endi so'kish deganda ular chiroyli qilib feedback yetkazib beradi. O'zimiz aytganda so'kish. Ko'p feedback eshitganmiz, har xil o'sha nimalar bo'yicha, narsalar bo'yicha hammasi oxiri baribir kommunikatsiyaga taqalib kelgan. Endi kommunikatsiyaga nima? Oddiy misol. Risklarni iloji boricha ertaroq olib chiqish. Endi risk degani nima? Misol uchun, loyiha qilyapsiz, misol uchun, uy quryapsizmi?
mana bunaqa lavha yozyapsizmi, qanaqa material tayyorlayapsizmi, farqi yo'q, proyekt. Qandaydir uni sroki bor. Ulgurmayapsizmi? Bu risk. Olib chiqish kerak. Nimadir qilyapsiz proyektda. Qandaydir yana qiyinchilik chiqdi. Siz o'ylamagan qiyinchilik chiqdi. Bu ham risk. Uni olib chiqish kerak. Ya'ni risklarni boshidan qancha erta bo'lsa shuncha yaxshi. Risklar erta chiqish. Men nima qilganman? Men xatoim qanaqa bo'lgan? Proyektda kuchim yetmaganda, ya'ni qaysi ma'noda men bir kishiman, proyekt juda kattada. Rosa ko'p ish qilish kerak. Qilaverganman-da, ha, ulguramiz deb. Qaramaganman, ha, mayli ulgurmasak ham keyinroq qilib beraman-da, qilib bersam bo'ldi dedi. Bu yerda esa kompaniyaning boshliqlari, katta-katta nimalar, direktorlar nima qilgan? Proyektga qaragan ekan-da, mana shu sroklariga qarab boshqa rejalar tuzgan. Masalan, bu narsa bitsa bo'ldi, mana shu odamlarni bu yoqqa tashlaymiz, bu narsani qilishadi yoki mana shu bir narsa bitgandan keyin bu narsa mana bu funksionalni ochib beradi bizga. Mana bu yo'lakni ochib beradi. Yoki qaysidir jamoa kelib nimadir qilmoqchida, biz ularni to'xtatib turamiz. To'xtab tur, mana bu proyekt tugamasin deymiz. Ya'ni ko'p jamoalar, ko'p odamlar o'sha proyektga qarab qolgan bo'lgan. Shu anaqa men yuraverganman, как risklarni anaqa olib chiqmasdan. Oxiri keyin menejer bilan qo'ng'iroq bo'lgan, audit qilgan. Nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti deb keyin 15 ming gapirganda menga ko'ryapti, ulgurmayapmiz, ko'zlari katta bo'lganda, shok bo'lganda 15 minut anaqa qilganda menga o'rgatgan. Ushmagan, o'rgatgan. Darxonbek degan, risklar bo'lsa olib chiqish kerak. Sen bu proyektga faqat sen emas, juda ko'p odam rejalar qurgan shu proyekt orasida. Ulgurmayotgan bo'lsang, ayt, biz senga yordam beramiz. Ya'ni biz seni urushmaymiz, biz yordam beramiz. Bizning maqsadimiz seni muvaffaqiyatli qilish. Mana shu proyektni muvaffaqiyatli tugatish. Ya'ni sen ulgurmayotgan bo'lsang, normal holat bo'ladi, biz senga ko'proq odam beramiz yoki nimalar sroklarni o'zgartiramiz deganda. Shu, ya'ni kommunikatsiya muammo bo'lgan. Keyin ba'zi qiyin vazifalar bo'lgan, endi texnik jihatdan qiyin vazifalar ko'p bo'ladi-da. O'shalarni misol uchun kuchim yetmagan, aqlim yetmagan joylar ham bo'lgan. U yerda ham yordam so'rash o'rniga yo'q qilaman deb qilaverganman-da. Bir kun, ikki kun, uch kun o'tirganman bu narsada. Lekin yordam so'raganda kimdadir misol uchun 2 soatda bitadigan ishda mendan kuchliroq odamdan yordam so'rasa, uni nimaga qilmaganman? Oldin qilmasdim. Imposter sindrom degan narsa bor-da. Odam o'zini imposter deb hisoblaydi. Ya'ni bu odamlar juda kuchli, juda zo'r. Men anaqa, men kuchsizman. Bu vau, u birdan вообще dunyoning top 1% dasturchilar ishlaydi va hokazo. Men kimman bular oldida degan his bor-da. Hammada bo'ladi shunaqa. Katta kompaniyaga qo'shilganda boshida va siz o'ylaysiz, hozir men bu masalani qila olmasam, o'zim qila olmasam meni kuchsiz deb o'ylashadi. Meni kompetensiyam tushib ketadi deb o'ylashi mumkin degan. Bo'lmagan gap, umuman bo'lmag'ir gap, noto'g'ri gap o'sha. O'shunaqa xato ham qilganman. U ham yordam so'ramagan, bu ham kommunikatsiya. U birdan nimaga ketganman? Ya'ni ketishimga ham bir ikkita sabablar bo'lgan, yoqmaydigan momentlar bo'lgan. Nimaga o'sha именно asosiy sabablardan biri bu. Shunga ham mana injenerlarni har xil sohada ishlashadi-da. Masalan, programmistdan bitta umumiy emas-da, u ko'p kichkina sohachalari bor o'zining. Masalan, men iOS programmistman, iPhone'larga programma yozaman. U birdan produkt yo'nalishida ishlaganman. Ya'ni nima degani bu? Mana odamlar ko'radi-yu foydalanuvchilar. Mana ekranda nimani ko'rsangiz, sizlarga ekranda ko'rinadigan narsa ustida ishlaganman-da. I tushunib yetganman, men bitta ekranda, ikkita ekranda ishlayverasiz-da, faqat o'sha nimangiz, obzoringiz juda kichik bo'ladi, juda tor bo'ladi, ko'rinishingiz. Va boshqa jamoalar bo'lgan bizda butun dasturni qamrab oladigan katta-katta proyektlar qilishgan. Va menga o'sha ish qiziq bo'lgan, o'sha jamoaga o'tmoqchi bo'lganman, bizda ochiq o'rinlar bo'lmagan u jamoada. Va men tashqarida izlashga qaror qilganman bu narsani. Shuna qilib, tashqarida ko'p kompaniyalar bilan intervyularni o'tib, tam Airbnb, Meta, Facebook va hokazolar bilan o'tib, oxiri men TikTokda shunaqa zo'r komanda aynan men izlagan komandani topganman va o'sha TikTokga o'tib ketganman-da. Shu, mana 23 yilda ketdim u birdan va TikTokga ishga kirdim. O'sha TikTokda hozir butun iOS dasturining mobil arxitekturasi va infrastrukturasi ustida ishlaymiz. TikTok bu produkt, uni parent ona kompaniyasi bor. Nomi ByteDance. ByteDance degan Xitoy kompaniyasi, ko'p produktlari bor ularni, ko'p ilovalari, har xil servislari bor. O'shlarning bittasi TikTok. Va men o'sha ByteDance ning TikTok kompaniyasida ishlayman, Amerika ofisida. Endi sizning savolingizga mana TikTok qanaqa ekan, men o'ylagandek kompaniyami ekan va hokazo. Oldin men
rosa kompaniyani tanlab, shu kompaniya to'g'ri keladimi, qani o'zi nima ish qiladi, zo'rmi kompaniya, avtoriteti, reputatsiyasi yaxshimi deb nima qilardim. Uberda ishlagandan keyin уже tushundim. Kompaniya men zo'r bo'lgani bilan jamoangizni, jamoangiz yaxshi bo'lishi kerak. Chunki siz butun vaqtingizni jamoangiz bilan sarf ishlab nima qilasizlar? Masalan, chunki kompaniyada 100 mingta odam bo'lsa, 100 mingta odamni ishlamaysiz. 10 ta 20 ta odam bor jamoangizda, o'sha bilan ishlaysiz. O'sha 10 ta 20 ta odamni tanlaysizda siz tanlashingiz kerak. Eng muhimi menejeringiz. Menejeringizni tanlashingiz kerak. Chunki o'tgan kompaniyamda juda ham zo'r menejerim bo'lgan, ajoyib ta ayol menejerim bo'lgan va uncha yaxshi bo'lmagan menejer ham tushganda. Yaxshi yomon menejerni ko'rgandan keyin siz tushunasiz, a, demak, menejer tanlash ham biroz muhim katta kompaniyalarda, sababi bu odam sizni o'zingizni umumiy his tutishingizga ancha ta'sir qiladigan odam. Ming zo'r o'lsam ham, ming zo'r ish qilsangiz ham, menejeringiz bilan muomalangiz yaxshi bo'lmasa, sizga yordam bermasa, o'z qichqirishingiz o'zmaysiz kompaniya ichida. Umumiy bir 8 ta intervyudan o'tganmanda. Boshida reaksiya qanaqa bo'lgan? Xitoy kompaniyasi, keyin Amerikada misol uchun amerikanskiy kompaniyalar, amerikalik kompaniyalar rosa ko'pda, o'sha yerga harakat qiladi odamlar ishlashga. O'zini amerikalik kulturasi bor. Ish kulturasi, kommunikatsiya kulturasi va hokazo. Xitoy kompaniyasida boshqacha kommunikatsiya, ishlash va hokazo. Xitoyliklar sal qattiqroq ishlaydi-da. Amerikaliklarga bu narsa yoqmaydi. Qattiqroq deganingiz talab yuqoriroqmi yo? Ko'proq ishlashadi. Ko'proq ishlashadi. Amerikaliklarga mana soat 5 bo'ldi, men ketishim kerak dedi-da. 5 dan keyin ishlatyaptim, bo'lsang yomon kompaniyasan dedi-da. Endi katta kompaniyalarda. Shuning uchun o'sha amerikan standartlari bo'yicha TikTok misol uchun birinchi o'rinda turmagan, lekin keyin misol uchun Xitoy tilida ko'p narsa Xitoy tilida bu yerda. Hujjatlar, dokumentlar, keyin odamlar ham ba'zida Xitoy tilida gaplashadi. O'zi asosan Xitoy tilida gaplashadi, lekin siz misol uchun Xitoy tilini tushunmasangiz, siz oldingizda siz uchun ingliz tilida gaplashishadi. O'sha naqa nimalar momentlari bo'lgan, ba'zi odamlarga yoqmagan momentlar. Lekin men o'zim misol uchun ingliz tili meni birinchi tilim emas, boshqa tillardan o'rganib, keyin ingliz tilini o'rganganman. Menga bu normal bo'lgan. Endi qattiqroq ishlash, ko'proq ishlash ham normal holat. Agar ko'proq menda misol uchun o'sishdan maqsadim, o'sin, nima qilish, dam olish emas. Qanaqa tajriba yig'ayapman? Xitoyliklar bilan ishlash o'zgacha nima ekan? Ularni ishlash stili o'zgacha. Mana yanvarda Xitoyga jo'natdi-da meni kompaniya. Da, bir oyga Xitoyga jo'natdi, o'sha yerda yashab qaytib keldim. Juda ko'p qiziq voqealar bo'ldi. Qisqasi, Xitoyliklar Xitoyda biroz ko'p ishlashadi. Konkurentsiya rosa katta. Aholisi 1.5 milliarddan ortiq va ish o'rni lekin o'sha katta kompaniyalardan uncha ko'p emasda. Va konkurentsiya rosa katta bo'lgani uchun odamlar rosa qattiq ishlashadi. 10 soat, 12 soat ishlashadi kuniga. Shu 5 kun mobaynida. Keyin misol uchun ularni hech kim majburlamayapti. Kompaniyani ofitsial soatlari 9 dan 5 gacha bo'ldi. Misol uchun undan sal kechroq kelsa ham, ertaroq kelsa ham hech nima demaydi, hech kim soatni tekshirmaydi. Lekin ular konkurentsiya katta bo'lgani uchun men o'zimni zo'r ko'rsatay deydida, ko'proq ishlaydi. Keyin uni hamkasbi men bundan zo'r ko'rsataman deb undan ham ko'proq ishlaydi. Va shunaqa qilib bittasi ko'p ishlagani uchun ikkinchisi ham ko'p ishlashga majbur bo'ladi. Shunaqa qilib rosa ko'p ishlashadi ular. Bu effektivmi yo'qmi bilmadim, lekin ularni stili shunaqa, ishlash stili shunaqa. Xitoyga borganimda xitoyliklarning ovqatini yeb yurganman-da. Nima dengiz mahsulotlarini. Biz o'rganmagansiz dengiz mahsulotlari degan, to'g'rimi? Bitta yesam, ikkita yesam normal holat. Lekin ko'p yesam organizmga yoqmagan, tanamga yoqmagan. Keyin 2 marta atrovlangan bo'lganman. Ovqatdan zaharlanish bo'lgan, birinchi martasi zaharlanish bo'lgan, o'tib keyin kasalxonaga borib, kasalxonalardan yurib, qon topshirib yurganman o'sha. Xitoyning kasalxonalariga ham tushib ko'rib kelganman-da. Ikkinchisida lekin anaqa qattiq holim bo'lmagan, skori chaqirishga to'g'ri kelgan. Skori chaqirishdan oldin ham o'ylab ko'rganman-da, endi Amerikada yashaymanda, rosa qimmat skori. Nechidir 1000 dollar to'laysiz-da skoriga, 1000, 2000 to'laysiz chaqirsangiz. Hech nima qilib bermasa ham, prosta chaqirsangizga shuncha to'laysiz. O'ylab turdim, shu chaqirsammi, chaqirmasam, chaqirsam, chaqirmasam deb turibman. Hol yo'q, anaqa mazza yo'q. Rosa o'zim yomon his qilyapman. Mayli deb chaqirdimda, keyin sog'liq kerak deb chaqirdim, keyin keldi, yugurib kelyapti, anaqa nimalar kelgan, skori kelgan, keyin shu otelda qolganmanda, nima xizmatga nimalar kelib, xodimlar kelib yugurib kelyapti, nima bo'lyapti deb juda zo'r mehr ko'rsatganda, bu zo'r nima qilgan. Keyin shu nasilkalarni olib chiqib ketgan, o'sha nimanga olib borib, kasalxonaga olib borib tekshirtirganda polniy. Tekshirtirib, keyin oxiri kapinsa qo'yib qaytarib yuborishgan, yaxshi bo'lib ketganman keyin. Bir kunda yaxshi bo'lib ketgan. O'sha atrolanya bo'lib kuchlanib qolgan ekanmanda, уже
hosillanib o'sha ovqat yemay qoldim. Bilingiz, hozir rosa qimmat bo'lgan bo'lsa kerak deb o'yladim-da, anaqa. Keyin shunday qarayapman, endi chekin sirasi chiqarib beryapti, to'la beryapman. O'rtacha shu bir skora chaqirganiga 25-30 dollar ketdi-da. Vau dedim, anaqa. Bu 25-30 dollar Amerikadagi Uber narxidan arzon-da. Uber, masalan, taksi chaqirsangiz, undan ham qimmat bo'ladi. Men bu yerda skora chaqirayapman, keyin aytdim. Zo'r ekan dedim, bir yoqqa kech qolsam, anaqa skora chaqirsam bo'lar ekan deyman. Trafikda o'tib ketaveradi-da qizillarga. TikTokga qo'yilayotgan taqiqlar sizning faoliyatingizga ta'sir qiladi umuman kompaniyada ishlash faoliyatiga. Amerikada hozirda katta yangilik, Amerika qonun o'tkazdi. TikTokning Amerikadagi amerikalik qismini Amerika kompaniyaga sotish bo'yicha qonun o'tkazdi. Agar sotmasa, taqiqlab qo'yamiz deganda, yilning oxirigacha surok bergan. Bu konstitutsiyaga qarshi qonun chiqarishgan ular. Ya'ni Amerikada First Amendment degan narsa bor-da, konstitutsiyasi bo'yicha, ya'ni so'z erkinligi haqida konstitutsiyada birinchi qonun bor. O'shanga to'g'ri kelmaydigan qonun chiqarib qo'yishgan. Hozir bizning kompaniya Amerika davlati bilan sudlashyapti. Hozir sud jarayoni ketyapti. Hozircha noaniq situatsiya. Faoliyatdan ta'sir qiladimi? Ta'sir qiladi, chunki endi har kunlik ishga ta'sir qilmaydi. Bizda hech nima o'zgargani yo'q. Biz oldin qanday ishlagan bo'lsak, hamma kompaniya shunday ishlayapti. Lekin shu jarayon natijasiga qarab, misol uchun agar sudda biz yutsak yaxshi, ishim davom ettiraman. Yutmasak, amerikalik kompaniya sotib olishi mumkin bizni yoki butunlay chiqib ketadi Amerikadan TikTok. U yog'i noaniq. Mana yaqinda o'zim kompaniyamni ishga tushiryapman. Hozir meni kompaniyam bu mentorlik programmasi dasturchilarga, katta kompaniyalarga, masalan Google yoki Facebook, Uberga o'xshagan kompaniyalarga ishga kirishga yordam beraman. Ya'ni bu mentorlik programmasi. O'tgan yili mana birinchi shogirdni oldim. Anvar degan bola birinchi shogirdimiz. O'tgan yili ishlashni boshladik u bilan va iyun oyida ishlashni boshlagan bo'lsak, dekabrga kelib biz kompaniyalardan suhbatlarni o'tib, Meta'dan hamma suhbatlarni o'tganmiz Facebook'ta. Va mana hozir uje offer olib, u bola Amerikada Facebook kompaniyasida ishga kirgan. Masofaviy tayyorgarlik qilganmiz bu bola bilan. O'zim Amerikada turib, u bola O'zbekistonda o'tirib, masofaviy men uni tayyorlaganman. O'zi ham zo'r bola, juda shijoatli. Shu. Ya'ni geografik lokatsiyangiz uncha muhim emasdi. Bu yerda uje kuch talab qanday tushi sistemani tushunmasangiz, intervyular sistemasi qanday topshirish kerak, rezyumelar qanday to'g'ri qilish kerak, shularni bilsangiz, katta kompaniyalarga O'zbekistonda turib ham ishga kirsa bo'ladi. 40-50% nalogga ketadi. Deyarli yarmi soliqlarga ketadi, davlat soliqlarigina. I o'zingizga yarmi qolyapti. I Amerikada yashash narxi rosa qimmat. Rosa qimmat va o'sha yarim puliz bormi? Yarim pulizni bir yarmini yoki 3dan 2 qismi ham rasxodga ketadi. I oxirida qanchadir summa sizga qoladi. Вот. Ўшани одамларга тушунтириш қийинроқ. Шунча битта катта суммани айтварсан, вау деб нотор тушунишади. Энди бошқача қилиб айтайлик, мана одам содалашмаса, мана офер олдида компанияга. Офер олди содалашмаяпти. Ўртада қанча пул қолиб кетяпти. Шуни гаплашайлик. Мисол учун мана биз биринчи ишимда, мисол учун Uberда содалашганимда, тахминан 30 мингга кўпайтирганман-да йиллик даромадни. 30 минг долларга. Кейин ҳозир мана TikTokга киришди олдин. Ko'p kompaniyalar bilan suhbatlashib nima qilganman? Facebook misol uchun prosta sign on bonus degan narsa bor. Sign on bonus, ya'ni kompaniyaga prosta kirsangiz, prosta kompaniyaga kirganingiz uchun offer berganingiz uchun bir martalik bonus beradi. Facebook 70 000 dollar sign on bonus taklif qilgan. Aytgan, bizga prosta kelgin, mana oyliging bor, mana shuncha oylik beramiz. Bundan tashqari bir martalik bonus beramiz, senga 70 000 dollar beramiz deganda. Ya'ni savdolashmasangiz, o'sha men aytgan summalar stolda qolib ketadi-da. Da, i savdolashishda ham sizda nima bo'lish kerak? Savdolash ularga qarshi qanaqadir richak bo'lish kerak-da. Unaqa richagingiz bo'lmasa, savdolasha olmaysiz ular bilan. Va men nima qilaman? Mana meni mentorlik programmamda odamlarga bir nechta offer olishga harakat qilaman. Chunki bitta offer olsa, savdolash sal qiyinroq bo'ladi-da odamlarga. Sal emas, ancha qiyin bo'ladi. Chunki kompaniya ham ahmoq emas, kompaniya ham biladi, siz boradigan boshqa joyingiz yo'q. O'zi faqat shu Google ga keldingiz. Otgan kompaniyangiz rosa kuchsiz kompaniya. Hozir Google ga kelasiz, faqat Google'dan offeringiz bor. Eng pastdan nimani beradi? O'sha darajangizga vilka bor, o'sha vilkaning eng tagini beradi. Lekin sizda misol uchun Google'dan va TikTok'dan offerlaringiz bo'lsa, aytadi, "Ey, bu hozir yaxshi pul to'lamasa TikTok'ga ketib qoladi" deydi. TikTok ham, "Ey, bu ha yaxshi pul to'lamasa Google'ga ketib qoladi" deydi. Bular ham uje teparoq narx beradi. Amerika imkoniyatlar mamlakati deyishadi. Imkoniyat bor, to'g'ri. Imkoniyat ko'p, lekin
siz o imkoniyatdan foydalanasizmi yo'qmi? Shu tomoni bormi? Foydalanishni bilmasangiz, Amerikada ham misol uchun hech nimaga erisha olmasligingiz mumkin-da. Nima deydi? Och bo'lish kerak ozgina. Qiyinchilik ko'rgan bo'lish kerak. Ozgina baribir qiyinchiliklar ko'rgan odam va ozgina och degan ma'noda misol uchun to'q komfort hayot yashasa odam qimirlamaydi-da. Nimadir qilishim kerak. Nimadir qilishim kerak deb joyida o'tirmaydi-da. Yangilikka och. Nimadir ish qilish kerak deydi-da. Misol uchun ishga erishdimi bo'ldi. Misol uchun men ham hozir men Uberga ish kerak bo'ldi men umrim oxirigacha o'tirsam bo'lardi-da bu yerda, to'g'rimi? Lekin sezyapman-da men yana nimadir qilishim kerak, ko'proq narsa qilishim kerak, dal shu o'sishim kerak deydi. Mana TikTokga kirdim. Hozir ham shunaqa nima bordi ichimda, bo'ldi, yo bundan keyin nima qilaman? Davay, nimadir qilish kerak, yana bundan keyingi etapga o'tish kerak. Nimadir yoki o'zini biznesini yuritish kerak, yoki dalshi soha bo'yicha bundan zo'r mutaxassis bo'lish kerak degan shu ma'noda ochlik. Ko'proq narsalar erishishga nima ochlik? Bu qatdan keladi. Bu komfort zonada tushib qolsangiz, komfort hammasi zo'r, hammasi yaxshi bo'lsa, bu narsa kelish qiyin, to'g'risi. Komfortdan chiqish kelmaydi odam. Shuning uchun boshida ozgina qiyinchilik ko'rgan bo'lsa odam, o'sha rosa yordam beradi. Men ham O'zbekistonda ketishdan oldin, ketgandan keyin ham ozgina ayniqsa universitet paytlari, yoshligimda, ayniqsa universitet paytlarida qiyinchilik ko'rganman-da. Ozgina qiynalgan, oilamiz qiynalgan. O'sha anaqa bo'lgan, o'sha nimani yaratgan? O'sha hunger, shijoatni yaratgan. Bo'ldi, masalan, ko'rsatib qo'yaman degan ma'noda-da. Harakatga solgan odam. Videoni qo'yilgan kuni men Gruziyada bo'lganman, ta'tilda. Kunduzi bo'lgan, ertalab bo'lgan bizda, O'zbekistonda kunduzi vaqt bo'lgan. O'rtam tashlagan, kursdoshim tashlagan, Darxumbek nima bu deb tashlayapti-da. Surat anaqa qilingan. Yashirilgan yuz, lekin bilinyapti menligim. Birinchi tushunmadim. Keyin boshqatdan ko'rib chiqdim. Rostdan shu ekan deb juda shokka tushdim boshida. Ozgina emas, anchagina jalim chiqdi. Nima bu deb. Men tasavvur qiling sizni millionta bor, bir necha millionta bor auditoriyaga rasmingizni Isroil elchixonasiga o't qo'ygan talaba deb men rasmim chiqib kelyapti-da. Men qilmaganman bu ishni. O'sha krizisni tez hal qilish kerak bo'lgan. Ertalabdan shu kamida bir 3-4 soat mobaynida faqat telefonda o'tirganman-da. Telefonda o'tirib, hamma yoqqa kanallarga yozishga harakat qilyapman-da. Instagramni yozib, Facebookdan yozib, tanishlarga ham yozyapman. Kunuzda qani, kim bor, kimi tanishlar bor, qayerdan chiqsam bo'ladi deb kunuzni asoschilarini kontaktlarini topdim. Bu yerda uje ishlamas ekan, keyin boshqa odamlarning kontaktini topdim. Haq qisqasi har xil kanallarga yozib ko'rdik-da. Oxir mana universitetimiz o'zi Inha universitetini kanaldan yozdik. Ularda ofitsial kanal bor ekan, chiqishga, kunizga va boshqa tashkilotlarga o'sha orqali yozganda o'sha javob berdi va video olindi. Lekin olinishini oldin o'sha video chiqib ketdi, keyin storyga ham chiqdi-da. Kunizni storiesiga chiqdi. Endi storiesni bilamiz, ko'p odam ko'radi. Uje shokka tushyapman-da odam, uje bo'ldi, vahimaga tushgan. Bu O'zbekistonda IT doiralarida o'rnim bor-da. O'sha IT sohasidagi odamlar orasida, ya'ni meni taniydigan odamlar orasida reputatsiyam qutirayotgan bo'lardi.